Voy, sizga chechenka taklifnoma berdimi? Voy, sizlarga ham bor taklifnoma. 17:00 dan kech qolmasdan kelinglar. Dress code yashil, bo'lmasa kirgizishmaydi. Qarang, bu safar ham sovg'alar qo'yyapsizmi? O'tgan safar yutolmadik, faqat подписчик lar yutib ketgan. Hali sovg'a olishga успеть qilmadim. Voy, bu safar qo'ymas ekansizda. Voy, yo'q, aksiyani kutyapman. Qanaqa aksiya? 5 dekabrdan 8 dekabrga qadar KXda barakali Friday bo'lib o'tadi. O'zim ham shu yerda bo'laman, sababi sizlarga eng zo'r sovg'alarni 70% gacha chegirmada qo'lga kiritishim kerak. Ushbu kunlari siz tashrif buyurib, nafaqat kiyim-kechak, balki qo'l mehnatlari, kosmetikalar, mebel, hattoki texnika va oziq-ovqatgacha bo'lgan 100 xildan oshiq brend mahsulotlarini 70% gacha chegirmada qo'lga kiritsanglar bo'ladi. Yarmarkaga kirish bepul, farzandinglar bilan esa kelishni tavsiya qilaman, chunki farzandinglar uchun har xil animator va shoular bo'lib o'tadi. Manzil qulay, Yangi O'zbekiston KX, парковка esa tekin. Qaytgancha yangi